Так, assalomu alaykum va rahmatullohi barakatuh. Туганнар, дуслар, мин давно юк идем. Вакыт юк, ха, тиз генә язарга булдым. Иң теге пока мин новостьлар карый алмыйм, туда-сюда. Короче, вакыт юк, дөресен әйтсәм. Иң хәзер мөһим әйбер бу кешеләрне монда китерү. Менә шул әйбер белән мин хәзер теге ныграк шөгыльләнергә булдым. Шуңарга киләм дигәннәр булса, монда карарга кирәк бит инде. Киләм дигәннәр булса, языгыз. Нәрсәкәй Европага. Само собой, я этот әйткән идем бит инде, сугыштан китә торганнар, туда-сюда, короче, нәрсә анда происходит. Но хәзер инде күбрәге ставим ставку на Азию. Хәзер инде скажу этот на узбекском тоже. Hamma O'zbekistondagilarga, Tojikistondagilarga, Qirg'izistondagilarga ham aytaman, kim Yevropaga kelaman deganlar bo'lsa, menga yozinglar. Hamma yerga men xabarlarni tashlab qo'yganman. Yangi bitta Telegram kanal ochdim. Telegram kanaliga ham yozishinglar mumkin. Если что, а так hozir boshqa har xil davlatlarni biz ko'ryapmiz. Qaysi yer yaxshi, qaysi yerga sizlarga ma'qul tushadigan yerlar, хотя бы chiqib turib, keyin kelgandan keyin qora ish qiladigan yerlarni men nima bilishib, nima harakatini qildik. Eng bu yerda zo'r narsasiki, sizlarni biz qora yo'l bilan bir bola qilib olib kiramiz. Vizasiz, viza kutmaysizlar, boshqa qilmaysizlar. Faqat men ungacha ham bitta video tashlab qo'ygandim. Sizlar nima qilasizlar? Faqat Bosniyami yo Serbiyagami viza qilasizlar. Chunki o'zbek, qirg'iz, tojikka u yerga viza kerak. Qozoqlarga ham viza kerak shekilli, bilmayman. Rossiyanlarga viza kerak emas. O'shanga Rossiyadagi o'zbek, tojik, qirg'izlar, rossiyanlar российский pasport bilan urushga bormasdan, sizlar лучше Qirg'izistonga, Tojikistonga, O'zbekistonga qaytmasdan, Yevropaga kelib, дальше davom qilishinglar mumkin ishlagani. O'shanga hozir men buni как reklama tashlayapman. Kelaman deganlar bo'lsa, yozinglar. Men manaqa ustный tashlayotgandim haligi. Hozir endi o'zimni ham ko'rsatib tashlay, чтобы sizlar nima desam bo'ladi, cho'chimanglar, boshqa qilmanglar. Chunki men ko'p saytlarni, gruppalarni titib tashladim. Hamma yerda Kidalova, Kidalova, Kidalova. O'shanga men Kidalova emas, men, Xudoga shukur, men sizlar meni bilasizlar. Boshqa hamma yerga hozir YouTubelarga ham tiqib tashlayman. Harakatinglarni qilinglar, kelinglar, hayotni ko'ringlar. Hayot yaxshi, yomon emas. Faqat nima desam bo'ladi, qanaqa maqsad bilan kelasizlar? Qog'ozini olganimi, ishlaganimi, o'sha taraflardan endi qiyinchilik bo'ladi. Men, допустим, mobilizatsiyadan kelganman. Mobilizatsiya nimasi bilan men hayotimni nimasini qildim deganday, dokumentlarini. A sizlar qanaqa qilasizlar, men bilmayman. O'shanga sizlar yo pul ishlagani kelasizlar, yo dokument qilasizlar. O'shandan tanlanglar. И keyin oilaviylar. Hozir oilaviylarga ko'proq men stavka qilyapman. Oilaviylar kelsa juda ham zo'r. Men haligi bola haligi беременный lar bo'ladigan bo'lsa, ikki xatlar bo'ladigan bo'lsa, undan ham zo'r. U tarafini ham alohida men sizlarga tushuntirib beraman. Alohida ularni tushuntiramiz. Bu yerda emas, efirda emas, chunki hammaga buni gullab bo'lmaydi. Dangal kelaman deganlarga bitta-bitta tushuntiraman. Men Telegram kanalimni tashlab qo'yaman. Telegram kanalimni bilasizlar endi, Xorvatiya граница, o'sha yerga ham yozsanglar bo'ladi. Xorvatiya граница и telefon nomerlarimni, xullas, любой kommentariy yozsanglar, men chiqaman, Xudo xohlasa. Kutib qolaman. Endi rus tilida ham gapiraman. Короче говоря, если кто захочет приехать из Таджикистана, Кыргызстана, Узбекистана, с любого азиатского страны, если захотите, можете обращаться, как говорится, я вам помогу, как говорится, проблем нету. Все здесь там показать, что почем, короче. Но, конечно же, само собой, да, кстати, я и на татарском, и на узбекском не сказал, за эту сумму как бы есть нюансы, да, как прикол, нюансы. Имеется в виду, есть нюанс, как бы я за это как бы беру за свою какую-то энную сумму. Поэтому, исходя от этого, если кому интересно, кто мучается с Таджикистана, Кыргызстана, Узбекистана, не могут сделать визу, вас кидают и так далее. Очень много я прочитал комментариев, что этот кинул, этот кинул. У меня такого нету, поэтому я вам не предлагаю визу, ничего не предлагаю. Вам предлагаю самим сделать. Через интернет мне говорят, вот я закинул там какие-то методы вам, как сделать. Вам нужно сделать визу. В Боснию. Короче говоря, сделать визу в Боснию, и оттуда уже исходя, мы вам сделаем, получается, полный кейс маршрута, и вы дальше будете действовать сами. Все самостоятельно, вас никто не будет, как говорится, кидать, вас никто не будет, как говорится, вести за ручку. Все вы сами, как турист, но цель точка А и точка Б выполняться будет мной. И все, как говорится, вы можете довериться мне, как говорится, все испытано, проверено самим лично мной. Men bilan men. Короче говоря, может, я как-то сейчас нелепо все говорю, но я как бы тоже, этот, как говорится, на прогулке, и поэтому я решил это написать, потому что очень много комментариев я вижу этих в телеграм-каналах, поэтому я хотел вот от и до объяснить это раз и навсегда. И сейчас скину тем, которые мне писали. Так что максимально репост, максимально, короче, давайте поможем друг другу, максимально раздавайте туғанларыңызға, қарындаш urug'laringizga beriniz, все qardoshlarga beriniz, всем, короче, распространяйте, делайте, как говорится, ради Аллаха все движение. Вот и все. Здесь ничего харамного нету. Главное ваша приспособленность, где вы хотите жить, где вы хотите зарабатывать, сколько вы хотите зарабатывать, все в ваших руках. Так что давайте действовать. Я вам не какой-то там риэлтор или там не какой-то там балабол, который бла-бла-бла и кинул. Нет, все будет ясно, конкретно, бабки и движение. Все, бабки и движение. Все, другого варианта у вас не будет. Ваша задача приехать и здесь дерзать и до получения документов. Все, Olg'a. Olg'a, как говорится, Boshqirdiston, olg'a Tatariston, Qozog'iston, O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston. Все, mana shu yaqin menga davlatlar olg'a.